yapma. 5%. Respublikadan viloyatdan boshqa davlatdan balon kelsa, O'zbekiston davri uchun olishadigan balon mana shu balonlar. Mana shu ikkala balonga Qodir akani uka xotinlari nomidan, Akmal aka Hayitov, Jamshid aka Ruziyev, Muzaffar Abriyev, Diyor balon Sanaqulov, Jasur balon Sanaqulovlardan 500 dollar. Boshlanishiga mana shu ikkala balonga tovoqqacha olishadi. Ko'rishasan, Xudo qoling bersin. Mana shu yerga olishasan. Blogerlar, sizlar qaraqa. Bitta qarsak bo'lsa shu katta balonlarga, zat qo'yganlarga. Voyatda qaraq balonlar aka. Bir yaxshiligingizlar. Babel, bitta to'xtat da balonlar, to'xtat. Boshida aytganmiz-a, mensam to'g'ri kelmaydi, boshqa bo'lmaydi deb. Shu gap bo'yicha Muhammad balon olishyapti, hech narsa degan yo'q. Bo'yursak, kechgacha, erta-ertalabgacha siyashib turaverar. Hech qaysi bir balon men hali ko'rganim yiqilaman deb davraga ham chiqmaydi, kelmaydi. U yiqilaman zot uchun kim olishadigan polvon polvon hisob emas. Shunday qilamizki, polvonlar onlayn o'tayapman. Aksiyaga tushganiga yig'ildi hisobga o'tasiz. Bo'lami? Ikkovi hozir 500 so'm uchun olishib, ko'mirga tayyor yeb bo'lasiz. 2 soat olishgan. Tushundingmi? Shuni chiroy deyapman. Aksiyagacha qo'y, aksiyagacha. $500. Gap yo'q. Balon joyini to'ladi. Balon balon. Avonchilik yo'qmi? Jon kalamat. Mana shunday bo'ladi. Ha gap. Artishi Jalol balon yiqilgan tan olyaptimi? Ana do'stlar, Jonbek polvon, Papa halol qildi. Jalol polvon deyibdi. Rob qarasa mana $500 sana beryapti. Mana $500. $500. Jon kalamat. Sizlarga.